mana bitta misol ixlosga imom shofiydan aniq sahih bir rivoyatda keladiki aytadilar istardimki odamlar bu ilmni olsayu ya'ni u kishini ilmlarini kitoblarini lekin bundan biror bir harfni menga nisbat berishmasa qarang um degan kitob bajariladi asl degan asl qoidasi asli o'zagi ya'ni asosiy masalalar degan avvaliga risoli ar risala deb kitobini ogan birinchi bo'lib bizgacha yetib kelgan usuli usuliya'ni kitobi sunnatdan ollohni hukmlarini chiqarib olish qoidalarini jamlagan ilm usuli fi deymiz o'sha ilmda yozilgan va bizga yetib kelgan birinchi asar imom shofiyni risolasi qarang bitta ilmga asos solyapti va hozirgacha o'sha şey risola o'qiladi va o'shandan chiqadi boshqa qoidalar hamma kitoblar o'shanga tobe bo'lgan keyin ilmga asos solyapti va shariat ahkomlarini jamlab al um degan ya'ni asl degan kitob yozyaptilarda de. va buni ta'lim beryaptilar ya'ni kashf qilyaptilar kashfiyot desa bo'ladi u kishini qilgan ijtihodlar ijtihod qilyapti kashf qilyapti qancha masalalarni va aytyaptilarki istardimki birortasi menga nisbat berilmas shofiy degan nom yo'q bo'lib ketsa qani endi ammo shu ilmlar qolsin ko'rdingizmi man bir kitob yozayin nomim qolsin dedingizmi bo'ldi an shu kitob nomiz qoladi oxiratda umuman ajri yo'q mutlaqo man ilm berayin darsim qolsin ovozim qolsin odamlarda nomim chiqsin yoki o'lganimdan keyin nomim tursin nomiz qoladi umuman ajri yo'q falon joyda kattaroq bir yig'inda mavuza qilayin meni tanisin ko'pchilik taniydi oxiratda mutlaqo ajri yo'q ollohni huzurida ollohni huzuriga ko'tarilgan narsa bo'ladi xolos